Hormanglar, tuzukmisizlar? Uzr, ancha kech qoldim. Mana пробка ga tushib qoldim. Aylanib ketinglar, bering ssenariyni. Aha. И, блядь, ani uka uylanmoqchi, aka solib bermoqchimi? Tushunmadim. Aha. Ha, bo'pti bo'lsa, tayyormisizlar? Kamerachi, tayyormisiz? Qo'y, qo'ydi qo'ltiqlar. Tayyormisizlar? Action. Yaxshimisiz? Aka, aytganingizni bajardim. Kelinni ilk kuni sizniki. И, блядь, молодец, anu turish turmushingizga sevasiz. Manga qarang, anu ukaga bo'lmasam qanam solishni o'rgatding, anu uka sham ushlab turadi, bekor turmaydi, bo'laveradimi? Davron aka, nima deyapsiz? Nima deganingiz bu? Ha, nima deysiz endi, aylanib ketay, anu xijolat bo'layotgandirda, birinchi marta bo'lsa kerak. Anu aka paka solib turaversin, baxt tajriba quyonchasi bo'lib turadi. Anu qana solishni o'rganadi. Bo'laveradimi? Keyin дальше bo'sh solishaverasizlar. Nima farqi bor? Shunday qilsak, ikkalamizga yaxshi bo'ladi. Bu nima deganingiz? Ha, nima deyardi, aylanib ketay, anu sham ushlab "давай, давай" deb turaman deyapti-yu. Ye, manga qarang, no sochingizga qatig'im, anu братишка ni baliqchasi bo'laveradimi? Ha? Baliqcha men kutgandan ham zo'r-ku. Ye, конечно, zo'r bo'ladi, aylanib ket, anu havodan kelyapti-yu. Ye, блядь, anu tekin uraver, sekin deb solaverasiz, aylanib ketdik. Manga qarang, hali ham turibsizmi? Давай, anu kadrda qisqa qilaylik, aka sovolsin, chiqib turasizmi? Aka, men ketsam maylimi? Ha, hali ham shu yerdamiz, aylanib ketdik. Anu paka, anu ko'chada apparatga 5 tashlab turing, anu aka sovolsin, keyin olib ketaverasiz kelinni. Nima dedingiz? Davron aka, Davron aka. Manga qarang, aylanib ketdi, anu Davron aka shu yerda, man bilan hech xavotir olmang. Paka, anu брат sizni solib turaversin, ha, eringiz kelib keyin somsangizni tozalab qo'yadi karchillab. Ha, qo'lidan kelmas ekanda solishiz, faqat karchillash kelar ekan. Nima dedingiz? Sochingizga qatig'im, ha, boshlamaysizmi? Nima turibsiz moldek? Aka, menga tegma. Aka, menga tegma, iltimos. Bu yoqqa kel, menga qara. Uh, блядь, sekinroq aylanib ketdi, anu ichiga sug'arib qo'ymang yana. Ertaga keyin saniki maniki qilmaylik bolani, ha?